Xo'sh, qadimgi paytlarda odamlar muhim bir voqealarni tasvirlab qolishi uchun tosh va qog'ozlarning ustiga rasm chizishar edi. Hozirgi kunda esa biz hattoki umuman muhim bo'lmagan voqealarni tasvirlab qolishimiz uchun imkoniyatlarimiz juda ham ko'p. Ushbu vazifani biz kameralar yordamida amalga oshiramiz. O'zi hech bir o'ylab ko'rganmisiz, kamera yoki fotoapparatlar qanday qilib ishlaydi? Agar shu savolga javobni oldindan bilmagan bo'lsangiz, hozir sizga hammasini tushuntirib beraman. Xullas, salom. Bu Texnoplov. Man Sadullo Abdullayevman, Faris Bos. Boshlashimizdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasin, chunki o'zingiz bilasizlar. Faqat shuning yordamida biz videolarimizni chiqarishni davom eta olamiz va mana mana bu tugmani nihoyat bir kuni oltinga aylantiramiz. Birinchi fotoapparatlar va kameralar rangsiz bo'lgan. Buni o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz. Shuning uchun keling, jay chuqur kirib ketmaydi tarixni ichiga va rangli kameralardan boshlab ketay gapimni. Aynan rangli video kameralar 1994-yildan boshlab keng omma uchun mavjud bo'lgan va ulardan birinchisi Apple QuickTake bo'lgan. Ha, Apple nafaqat iPhone'ni birinchi bo'lib chiqargan, ya'ni to'liq sensorlik telefonni, hattoki video kamerani ham. Undan keyin esa Kodak, Sony va hokazolar o'z ishlanmalarini bozorga chiqarishni boshlashdi. Endi esa eng asosiysi, kamera o'zi qanday ishlaydi? Mana bu Canon R6 ning asosida hammasini sizga tushuntirib beraman. Xullas, u bu narsani rasmga olmoqchi bo'lganingizda chiroqning nur fotonlari o'z manbaidan chiqib kelib, siz olayotgan jismga urilib, obyektivingizni ichiga kirib ketadi. O'zi fotonlar deb nur energiyasining to'plami nazarda tutiladi, adashib qolmasligingiz uchun. Xullas, fotonlar kameraning ichiga kirib bo'lgandan so'ng linzalardan o'tishni boshlaydi. Ana shu linzalarni o'tib bo'lib, butun yo'lini tugatgandan keyin fotonlar fotoga aylanadi. Bir necha qator linzalar esa rasmni maksimal darajada tiniq tasvirlab bergani yordam beradi. Keyin esa nur linzalardan o'tib bo'lgandan so'ng diafragmadan o'tish kerak bo'ladi. Mana bu kameraning ichida kengayib kichiklashayotgan teshikcha diafragma deyiladi va uning yordamida siz kameraning ichiga tushayotgan yorug'likning miqdorini boshqara olasiz. Osonroq qilib tushuntirganimda, masalan, diafragma keng ochiq tursa, uning ichiga ko'proq yorug'lik tushadi va shu deb siz rasmga olayotgan jismingiz fokusda bo'ladi, orqasi esa fokusda bo'lmaydi, yuvilgan bo'ladi hammasi. Xuddi portret tizimi kabi. Agarda diafragma minimal darajada ochilgan bo'lsa, ya'ni ichiga minimal darajada yorug'lik tushsa, jism butunlay fokusda turadi va orqasidagi manzara ham fokusda bo'ladi. Yoki masalan, video olayotganingizda jism qimirlaydi-ku, ana shu payt jism fokusdan chiqib ketishi mumkin va shu holatni oldini olish uchun kameralarda avtofokus funksiyasi kiritilgan. Masalan, Canon R6 da sensorlik displeyda sizga kerakli jismni belgilab qo'ysangiz, o'sha jism qimirlayotganda kamera uni fokusdan chiqarib yubormaydi. Oldin bu o'zi muammo hisoblanar edi va butun jarayonni qo'lingiz bilan boshqargani majbur bo'lar edingiz. Ammo mana masalan, bu yerdagi Dual Pixel CMOS IF2 avtofokus texnologiyasi bilan operatorlarning hayoti osonlashadi. Xullas, oynali kameralarda apparatning ichiga kirib kelayotgan nur rostdan ham apparatning ichida joylashgan oynaga tegib, keyin esa mana mana bu teshikchaga yo'naltiriladi va faqatgina siz rasmni olgani hal qilganingizdan keyin, mana mana bu tugmani bosganingizdan keyin ichidagi oyna ko'tariladi va nur yana bitta zatvor degan to'sqindan o'tgandan so'ng rasmni tasvirlab, ya'ni yasab beradigan matritsa degan narsani ustiga tushadi. Zatvor masalan qanchalik tez ochilib yopilsa, matritsani ham ustiga shuncha kam yorug'lik tushadi. Matritsaning o'zi esa bu juda ham ko'p ko'k, qizil va yashil sezgir zarrachalardan iborat qafasdir va mana shu uchta rangni ishlatib, bir-birini aralashtirib, istalgan bitta rangni rasmda tasvirlab berish mumkin. Xullas, foton ana shu zarrachalarga urilgandan keyin kerakli rangdagi zarrachalar ana shu fotonni elektron zaryadga aylantirib, protsessorga yuboradi. Protsessor esa ana shu ma'lumotga ega bo'lgan elektronni kompyuter tiliga aylantirib, ya'ni birlar va nollarga aylantirib, rangli piksellar yordamida rasmni yasaydi. Ana shu sezgir zarrachalardan iborat bo'lgan matritsa qancha katta bo'lsa, rasmning sifati ham shuncha yaxshiroq bo'ladi. Nega desangiz, chunki matritsa qancha katta bo'lsa, ma'lumot ham shuncha ko'proq sig'adi. Oynasiz
kameralarda esa nur hech qanday oynaga tushmasdan zatvor ochilishi bilan darrov matritsaga tushadi va shu deb siz rasm oldindan qanday chiqishini darrov displeyda ko'rib turishingiz mumkin bo'ladi. Buning nima foydasi bor desangiz, kamera har xil sozlamalarga ega va shu sozlamalardan kelib chiqib, rasm juda ham yorug' yoki juda ham qorong'i chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun teshikchadan ko'ra displey ma'qulroq, chunki teshikchaga qaraganingizda oldindan rasm qanday chiqishini bila olmaysiz, displeyda bila olasiz. Video olish jarayoni esa juda ko'p rasmlarning ketma-ketlik bilan bir-birining ustiga qo'yilish natijasida paydo bo'ladi. Video qancha ko'p kadrlar bilan olinsa, videoni ichidagi jism ham shuncha silliqroq qimirlaydi. Masalan, Canon R6 aytganimdek oynasiz kamera hisoblanadi va u 4K sifatida, ya'ni 4000 ta pikselni ishlatib turib, 1 sekund ichida 60 ta kadrga olib bera oladi videoni. Bu esa ko'p. Hattoki mana mana shu video olinayotgan kamera 4K sifatida oladi, lekin faqatgina 25 kadr sekundi. Ya'ni misol uchun hozirgi videomizni mana bu kameraga olayotganimizda men hozir silliqroq qimirlayotgan bo'lar edim. Full HD sifatida esa R6 1080 ta pikselni ishlatib turib, 1 sekund ichida 120 ta kadrga videoni olib bera oladi. Endi masalan siz yorug'ligi kam bo'lgan joyda rasm yoki videoga bu narsani olmoqchisiz. Ana shu payt sizni ikki yo'lingiz bor. Yoki chiroqni o'rnatasiz, chiroq paydo bo'lishi uchun, yoki matritsani yorug'likka sezgirligini elektron usul bilan oshirasiz. Bu sezgirchilik ISO deyiladi. Har xil kameralarda ISO'ni har xil darajagacha ko'tarsangiz bo'ladi. Masalan, R6 da videoga olayotganingizda ISO'ni 25600 gacha ko'tarsangiz bo'ladi. Rasmga olish uchun esa ISO'ni 102400 gacha chiqarib qo'ysangiz bo'ladi. Yana sozlamalarda bitta-ikkita narsani to'g'irlab qo'ysangiz, 204800 gacha ham chiqib ketishi mumkin ISO. Endi mana shu sonlar tushunishingiz uchun va solishtirib ko'rishingiz uchun iPhone 11 Pro ning kamerasida ISO 3072 gacha chiqadi maksimal darajada. R6 da bitta batareyasi 510 ta kadrni olib bergani yetadi. Agarda displey ishlab tursa, agarda ishlamasa undan ko'pga ham yetavurishi mumkin. Endi kamerani ishlashini tushuntirishimni davom etishim uchun haligi zatvor degan narsaga qaytsak. Yana bir marta qaytarib o'taman, zatvor bu matritsani ustiga qancha yorug'lik tushishini hal qiladigan oynacha. Ana shu zatvor qancha uzoq vaqt davomida ochiq tursa, matritsani ichiga ham shuncha ko'p yorug'lik bilan ma'lumot kiradi va shuning uchun matritsa nafaqat bitta harakatni, balki bir nechta harakatni eslab qolgani uchun chiqqan rasm yuvilgan bo'lib chiqishi mumkin va shu bilan birga rasmning o'zi ham yorug'roq chiqadi. Bu funksiyaning nomi выдержка va выдержка qancha uzoq tursa, ya'ni 2, 3, 4 sekund va hokazo, rasm ham shuncha yorug'roq chiqadi va zatvor ham shuncha vaqt davomida ochiq turadi. Buni asosan ijod uchun ishlatishadi. Masalan, rasmga olinayotgan paytda bir odam qimirlamay tursa-da, orqasidagi hamma jismlar qimirlab tursa, masalan, ko'chadagi mashinalar yoki odamlar. Odam fokusda bo'ladi, ya'ni yuvilib ketmagan bo'ladi, orqasidagi hamma qolgan narsalar esa yuvilib ketgan bo'ladi. Lekin undan tashqari shu rasmdagi qahramon yuvilib ketmasligi uchun rasmga olinayotgan paytda fotoapparat stativni ustida qimirlamay turishi kerak. Ammo texnologiyalar rivojlanib boryapti va masalan R6 ni ichida o'zining maxsus stabilizatsiya tizimi mavjud. Ya'ni masalan 3-4 sekundlik выдержкада rasmga olmoqchisiz, kamerani qo'lingizda ushlab turib, stativni ustida emas. Ana shu holatda ham shu stabilizatsiya deb bosh qahramonni yuvib tashlamasdan tasvirlab berish imkoniyati bor. Yoki masalan tez qimirlayotgan jismni bir necha marta rasmga olib tashlash kerak bo'lsa, 1 sekund ichida 12 ta rasmni olib tashlash imkoniyati bor. Ichidagi DJIG X protsessori esa nafaqat JPEG rasmlarni, balki RAW formatdagi rasmlarni ham olgani imkoniyat beradi. Bilmaganlar uchun RAW formatdagi rasmlar bu juda ko'p ma'lumotga ega bo'lgan rasmlar va shuning uchun ularni maxsus programmalar yordamida bo'yayman desangiz, ularni istalgan darajada bo'yab o'zgartirishingiz mumkin. Bu juda qulay RAW formatda. Chunki masalan JPEG formatda bo'yayman desangiz, rasmning sifati shunchaki buzilib ketishi mumkin. Xullas, bu kamera masalan professionallarga ham va endi boshlayotganlarga ham to'g'ri kelaveradi, chunki uncha ko'p bilimga ega bo'lish kerak emas buni ishlatish uchun. Hattoki shunchaki shu videoni ko'rsangiz ham bas. Narxi obyektiv bilan birga $2700, obyektivsiz mana bu bodini o'zi esa $2250. Ochda necha pul bo'lishini o'zingiz hisoblab ko'ringlar. Men diyetadaman. Agarda batafsilroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta videoning tagida ham havolalarni qoldirib ketganmiz. Shunaqa gaplar. Siz Technoplov kanalida edingiz. Agar savolingiz bo'lsa, izohlarda yozinglar, like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage.
Давай еще раз. Nur foton, nur fotonları. Orkası yürüyen bu arada. Hüce portret tizimi gibi. Bir, iki. Şöyle, bir, iki. Keşke çeke karab durasız ki. Into the sky. Kımırlaydı. İsim ağacı da? Hı hı.